Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari, qadrli obunachilar. Yana bitta mijozimizni xonadoniga oshxona mebellarini olib kelib, yetkazib, o'rnatib berdik. O'rnatish jarayoni tugadi, установка miz tugadi, xudo xohlasa. Bu ishimiz Samarqand viloyati Payariq tumani Chelakka qo'yib berganmiz. Ishimizni uzunligi 4 metr, balandligi 235. Mana bu ikkita binani balandligi 245 tashkil qiladi. Xo'p, ishimizni materialiga keladigan bo'lsak, akril турецкий 18 mm qalinlikda bo'ladi. Yonlari ham o'sha PVC коронка lar bosilgan. Петля larni ko'rib qo'yishinglar mumkin. Umuman петля larni чётко qilib qo'yganmiz. Mana shu 150 eshikni o'ziga 5 ta петля qo'yganmiz. Sababi uzoq yillar xizmat qilishi. Yopilishlariga e'tibor berasizlar, do'stlar. Xo'p. Bu yerini o'sha Ariston qo'yaman degan, shunga joy tashlab ketganmiz. Mana bu nimalari chiqib turibdi. Rozetkalarigacha joylarini belgilab ketganmiz, do'stlar. Taylari, tag qismlariga keladigan bo'lsak, полка larni qilib berdik. Bu yoni ham shunday полка si bor. Bu yerida gaz tagi mana bunday qilib barlar qilib berganmiz, do'stlar. Xo'p, полный hammasiga vakuumli sistema. Mana o'sha kompotlarni ham qo'yib qo'yibdi. Xo'p, bu yerda tortmalari bor, do'stlar. Tagiga o'sha qozon-qozonlarni qo'ygani bor. Mana bu yerda esa qoshiqlarni qo'ygani, uni tagida ham yana отдельный nimasi bor, tortmasi bor. Xo'p, bu yerga har doimgidek мойка, мойка ni tagini ochiq qilib qo'yamiz, sababi orqadan kelgan suvlarni bemalol montaj qilish uchun shunday ochiq qilib qo'yamiz. Bu yerga духовка ni qo'yganmiz, standart yerdan 60 sm balandlikka qo'yganmiz, do'stlar. Духовка larni ham ishlatib berdik. Hochman духовка lari, mana ko'rishinglar mumkin. Taymerlari bor, buni o'zini graduslari bor. Mana bunday tepa past hamma narsasi ishlaydi, do'stlar. Bu yeriga mana bunday qilib turib полка larni qo'yib, chiroyli qilib qo'yib berganmiz, do'stlar. Tepa qismiga keladigan bo'lsak, mana bunday qilib ikkitalik полка qilganmiz. Полностью mana ko'rishinglar mumkin. Bu ikki yonini oynali qilib bering degan, mana oynali qilib berdik, do'stlar. Mana bu yerini esa вытяжка uchun qo'yganmiz. Nasoslar o'zi ko'tarib turadi. Nasoslari ham турецкий, bemalol o'zini ushlab turadi. Xo'p, bu ishimizni общий narxi mana shu yerga bitishi 12 million so'mga bitgan. Albatta, бытовой texnikalardan tashqari. Xo'p, bonuslarga nimalar kiradi deydigan bo'lsangiz, bizdan мойка si, смеситель i, mana bunday iladiganlarni qo'yib berganmiz. Albatta, 3 ta tandem rolik bilan qo'yib berganmiz. Har bitta tandem roligimiz 70 kiloni ko'taradi. 39 размер da qo'yib berdik bularni. Kimga shunday ishlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin. Joylarga aytasizlar, boramiz. Размер olishi, установка si, доставка si, 3D variantini chizib berishi, ko'rsatishi hammasi установка ni ichida bepul hisoblanadi, do'stlar. Uzoq yaqinda yurgan aka-ukalar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar va pastki nomerlar qoldirib ketamiz. Telegram, WhatsApp, YouTube hammasi shunda bor, do'stlar. Siz joyingizga aytasiz, biz размер ni hisoblab turib, summasini chiqarib beramiz. Agar ma'qul kelsa, joyingizga borib, kelishilganimizdan keyin borib, joyingizni o'lchab, 3D variantini chiqaramiz. Kelishilgan summani 50% ni berasiz. Aytilgan kunni belgilaymiz. O'sha kunga borib o'rnatib beramiz, xudo xohlasa. Demak, sizlar bilan yana Yevro Mebel bo'ldi. Yana navbatdagi ishlarimiz orqali ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar. Kanalimizni kuzatishda davom etinglar. Albatta, bitta layk bosib qo'yish esdan chiqmasin.